Dasturimizning ayni fursatida shu yilning 1-iyunidan boshlab joriy etilayotgan yangiliklar bilan tanishtiramiz. O'zbekiston prezidentining koronavirus pandemiyasi davrida aholi va tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlash bo'yicha navbatdagi chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoniga ko'ra 14 yoshgacha bolalari bo'lgan oilalarga nafaqa, bola 2 yoshga to'lgunga qadar bola parvarishi bo'yicha nafaqa va moddiy yordam oluvchilar soni qo'shimcha 10%ga oshiriladi. Shuningdek, koronavirus pandemiyasining salbiy ta'sirini kamaytirish uchun turizm sohasini qo'llab-quvvatlashga doir kechiktirib bo'lmaydigan chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonga ko'ra, 1-iyundan boshlab yashil va sariq toifadagi hududlarda ichki turizm tiklanadi. Yana ushbu sanadan boshlab yashil va sariq hududlarda oilaviy tantana, to'y, maraka va marosimlarni fuqarolarning uy-joyi va hovlisining o'zida 30 kishidan ko'p bo'lmagan hamda sanitariya va gigiyena talablariga qat'iy rioya etgan holda o'tkazishga ruxsat berildi. Yovvoyi holda o'suvchi dorivor o'simliklarni muhofaza qilish, madaniy holda yetishtirish, qayta ishlash va mavjud resurslardan oqilona foydalanish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorga muvofiq Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan tibbiyot muassasalari, shu jumladan oilaviy poliklinikalar va qishloq vrachlik punktlarida fitobarlar tashkil etiladi. Koronavirus pandemiyasi davrida aholi va tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlash bo'yicha navbatdagi chora-tadbirlar to'g'risidagi farmon bilan 1-iyundan boshlab kichik tadbirkorlik subyektlari, bozorlar va savdo komplekslari, kinoteatrlar, umumiy ovqatlanish shoxobchalari, jamoat transporti korxonalari, sport sog'lomlashtirish muassasalari, shuningdek, yo'lovchi tashish, maishiy xizmat ko'rsatish, binolarni, shu jumladan, banketlar o'tkazish uchun ijaraga berish faoliyati bilan shug'ullanuvchi yuridik shaxslar mol-mulk solig'i va yer solig'ini to'lashdan ozod qilinadi. Imtiyoz 1 sentyabrgacha bo'lgan davr uchun amal qiladi.